tayammum haqida eslatib qo'ymoqchimiz. Tayammum arabcha so'z bo'lib, qasd qilish degan ma'noni beradi. Ya'ni qasd qilish deganda tayammum degan ma'noni beradi. Bu demak, poklik uchun suv topilmay qolganda g'usl va tahoratni o'rniga bajariladigan amal. Ko'pchilik tayammumni ham bilmayapti. Aslida tayammum bilib qo'yishlik. Tayammum qilish joiz bo'ladi. Qachon odam su ishlatishga joiz bo'lmay qolsa, suvdan ojiz bo'lsa, masalan, bir joyda turibdi-da suv topilmayapti. Shu 2 kilometr atrofda suv yo'q. Hech imkoniyati yo'q, namoz payti chiqib ketyapti. Shunda tayammum qilsa bo'ladi. Yoki bo'lmasa, suv ishlatsa kasal bo'lishi mumkin. Bir xil yana aytayaptiki, operatsiya bo'ldim yoki yara bo'ldim, domla dedi, tahorat olish imkoniyati yo'q, namoz o'qimayapman. Yo'q, o'qing namoz, tayammum qilib o'qing. Agar tabib sizga suv tegsa zarar keladi desa, tayammum qilib o'qing. Quduq kabi joydan suv olishga kerakli vositalari yo'q bo'lsa, endi bunaqa bizda bo'lmaydi-yu, kitoblarda kelgan edi. Mabodo shunaqa bo'lib qolsa, umuman suv quduqda suv turibdi, lekin olish imkoniyati yo'q. Shunaqa holatlarda bo'lmaydi, tayammum qilsa bo'ladi. Keyin yana bir holatda tayammum qilsa bo'ladi. Aytaylik, janoza namoziga ketib qoldingiz. Janoza namoziga keldingizda tahoratingiz yo'q, yo tahorat ketib qoldi. Siz janozani o'qimay turinglar, men tahorat olaman deyishga haqqingiz yo'q. Haqqi bor odam faqat janoza o'qiydigan imom bilan o'sha merosxo'rlar. Ular aytishi mumkin ekan, biz tahorat olaylik deb, yo domlar. Lekin qolganlar to'xtatishga qo'y, bular nima qiladi? Betahorat turmaslik kerak azizlar janozada. Bu ibodat. Darhol tahorat yo'q bo'lsa tayammum qilasan. Uni bir yer jinsiga uradimi, bir devorga uradimi, bir toshga uradimi, yer jinsidan bo'lgan pok joyga urib tayammum qilishlik kerak. Tayammum qilishlikda qoidasi shunday bo'ladi. Dastlab tahoratsizligini ketkazishni niyat qilib, o'zi niyat qiladi, men tayammum qilishni niyat qildim tahoratsizligini ketkazish uchun deydi. Keyin ikki qo'lini pok yer jinsiga uradi. Mana bunday qilib, qo'llarni xuddi tahoratda tayyorlangandagi yenglarni shimarib, bir aytaylik tosh bo'lsa, shu yer bo'lsa, devor bo'lsa, shunga bir uradi. Keyin bundan ochib, shu ikkalasi bilan yuzini to'la hamma joyiga masxaradi. Hamma joyiga artilish kerak. Keyin yana bir marta uradi. Chap qo'li bilan o'ng qo'lini qiladi, buni bunday qilib tushirib, yarimini qo'lingizni yarim tomonini pastdan olib tushsangiz, yarimi tegmagan bo'ladi. Tepa uchun saqlanadi bu. Yarimini bu yoqqa olib tushamizmi? Keyin tegmagan qismini yuqoriga qarab chiqib ketamiz. Mana bu qo'limiz, kaftimiz ishlatilgan yo'q. Bun bilan yana xuddi shu tartibda mana bunday qilib tayammumni qilib olamiz. Ana shu tayammum bo'lishi bo'ladi, shun bilan tahoratli o'rniga ham va boshqa g'usulda ham o'rniga o'tadi.